Hayya alas sola. Namozga shoshil. Biz qanaqa zamonda yashayapmiz, birodarlar? Biz g'alva, g'am tashvish, siqilish, bunaqa narsalar har zamonda ham bo'lgan, lekin bizni davrimizga kelib turib bu narsalar ko'payib, tezlashib ketganga o'xshaydi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innalloha ma'as-sabirin. Ey iymon keltirganlar, sabr bilan, namoz bilan mendan madad so'ranglar. Albatta Alloh sabirlar bilan birgadir. Insonda boshiga musibat kelganda, qo'rquv kelganda, xavotir kelganda, vahima, siqilish kelgan paytda nima qiladi? Kimdir mana shu narsadan qutulish uchun ichadi. Kimdir chekadi, kimdir uxlab oladi, kimdir boshini qumga tiqib oladi. Mo'min odam nima qiladi? Alloh azza va jalla aytayapti, agar sizlarga mana shunday bir xatarli holat, qo'rquv, xavotir, vahima, siqilishlar keladigan bo'lsa, namozga turinglar. Birodar, agar qalbing torayib ketsa, ishlaring qiyinlashib ketsa, makr ko'payib ketsa, namozga shoshil, namoz o'qi. Agar kunlaring qorong'ilashib ketgan bo'lsa, tunlar o'zgarib ketsa, xavotirdan, qo'rquvdan dunyo ko'zingga keng bo'lib turib ham tor bo'lib ketgan bo'lsa, namozni o'zingga lozim tutgin. Chunki har bitta ishi siz bilan bizga ibrat bo'lgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ayni shunday qilar edilar. Qiyinchilikka duchor bo'lib qolsalar, mashaqqatga duch kelib qolsalar, namozga turardilar. Badr kunida chodirda o'tirib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namoz o'qidilar va Robbisiga duo iltijo qilib yolvordi. Alloh taolo Badrda g'alaba berdi. Alloh azza va jalla 1000 ta farishtani tushirdi. Xandaq kunida 10,000 kishilik mushriklarning qo'shini Madinaning shimoliga kelib to'xtadi. Musulmonlar sanog'i oz. 3000 kishi xandaq kavladi. Xandaqni bitirishiga 10,000 kishilik qo'shin kelib to'xtadi xandaqning u tomonida. 10,000 taga 3000 ta. Bu ham yetmagandek, Madinaning orqa tomonida turgan Banu Qurayza Rasululloh bilan ahdini buzib xiyonat qilishdi. Orqadan ham xavotir bor, oldidan ham xavotir bor. Mana qo'rquv. Mana shu paytda Rasululloh bilan xandaqni kavlagan 3000 ta odamdan 10,000 taga qarshi 300 ta odam qoldi. Oldi tomonda katta qo'shin, orqa tomonda Banu Qurayzaning xiyonati, ana xatar, ana qo'rquv, ana xavotir. Holat shunday bir tang ediki, bu holatni Alloh taolo o'zi ta'riflab berdi. Astagfirullah. Va izzaghatil absaru va balaghatil qulubul hanajira. O'shanda ko'zlar tinib, yuraklar bo'g'izlarga tiqilib qolgan. Ko'z tinyapti qo'rquvdan. Jon tomog'iga, bo'g'ziga tiqilib qolgan. Mana shunday bir xatarli o'rinda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga shoshildilar. Mana siz bilan bizga har bitta ishni ibrat bo'lgan Rasulullohning qilgan ishi. Biz ham hayotda siqilib, to'yib jonimizdan dunyo ko'zimizga torib ketgan bo'lsa, namozga turishimiz kerak. Ahvoling og'irlashdimi, ishing taraylashdimi, namozga shoshil birodar. Rasulullohga ergash, namozga shoshil. Rasulullohga ko'p salovat ayt. Mana shu narsa qalbingga nur olib keladi. Xursandchilik olib keladi, quvonch olib keladi va mushkulingni hal qiladi Alloh inshaalloh. Boyaga biz aytayotgan boshini qumga tiqib olayotganlar, ichayotganlar, ichdi, muammoni unutdi. Xo'p, masligi tarqadi. Muammo hal bo'lib qoldimi? Turibdimi? Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Ey mu'minlar, namoz bilan, sabr bilan, namoz bilan Allohdan madad so'ranglar. Agar birodar ustimizga xatar kelsa, xafargarchilikka duch kelib qoladigan bo'lsak, namozda rohat olishimiz kerak. Shunda namoz siz bilan bizni nafsimizni, ruhimizni, jonimizni oromi bo'ladi, xotirjamligi bo'ladi. Inshaalloh g'am tashvishlarni ketishlikdagi eng kuchli bizni qo'limizdagi qurol bu namoz. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam biron ishdan siqilsalar, biron bir ishdan tashvishga tushsalar, alihna bis-salati ya Bilal. Ey Bilal, bizni namoz bilan rohatlantiring der edi. Ya'ni azon ayting, takbir ayting, namoz o'qiylik, bir maza qilaylik der edi. Bizni namoz o'qishligimiz bilan sahobalarning namoz o'qishining farqi ham shunda-da. Ular namozga xuddi bir dam olishga yoki bir orom olishlikka, sakinat olishga kelgandek kelishar edi. Biz namozga qanaqa kelamiz?
Faraz qiling, tashqari sovuq bo'lib turgan bo'lsa, issiqxonadan chiqqisi keladimi tashqariga? Yo'q. Joningiz issiqda orom oladi. Endi chiqib ketyapsizmi? Demak, ichkarida joningiz orom olmayapti. Namozni tashlab chiqib ketayotganda shu narsa esimizda tursin, birodarlar. Namoz Rasulullohning ko'zlarining quvonchi, saodati va xursandchiligi edi. Agar biz salaf solihinlarning hayotini bir mutolaa qiladigan bo'lsak, nimani ko'ramiz? Ular ham ayni Rasulullohning mana shu yo'lini o'zlariga yo'l deb bilishgan. Musibat kelsa, xatar bo'lsa, itoatkor hollarida namozga shoshilishar edi. Shundan keyin ularning aql hushlari o'ziga kelar edi, irodalari tikkalanar edi, himmatlari asliga qaytar edi. Shuning uchun ustingga musibat keldimi? Tahoratni qil, ixlos bilan namozga tur. Sabr, namoz seni ruhini tinchlantiradi, qalbingga xotirjamlik olib keladi. Mana solatul xavf. Ana shu namoz ham qo'rquv, xavotir bo'lib turgan banda o'qiladigan namozlardan. Mana hozirgi davrni odamlarga qarasak, ya'ni siz bilan bizga qarasak, odamlarning juda ko'pi stressga uchragan. Stress nima? Tushkunlik, vahima, qo'rquv. 21-asrning vabosi stress deydi. Psixologlar ham, tabiblar ham. Stress xotirjamlikning yo'qligi. Agar bir og'iz so'z bilan aytish kerak bo'lsa, siqilgan, nervinli, asablari tarang, bitta gap kam, ikkita gap ko'p, sal narsaga jahli chiqib ketadi, sal narsaga otilib ketadi, o'zini kontrol qila olmaydi. Mana shu stress. Bormi shu narsa? Sen yashayotgan shahar qancha katta bo'lsa, stressing shuncha katta. Sen qanchalar kichkinaroq shaharda yashayotgan bo'lsang, stressing shunchalar kichkinaroq. Agar umuman shaharda yashamasdan, chekka bir qishloqda, bir tog'da yoki sahroda yashayotgan bo'lsang, mana shu stressing ozroq. O'shuning uchun tolada ishlayotgan, tog'da qo'y boqib yurganlarda havas qilsa bo'ladi. Stress umuman yo'q. Hozirgi odamlar mana shu o'zini ichida to'planib qolgan stressni qana qilib yechadi? Savol, qana qilib yechadi? Ichadi. Chekadi qurug'ini, narkotikini chekadi, sigaretini chekadi, uxlaydi. Shu bilan shu stress yechiladimi? Yo'q. Ular shu qiladigan shu ishlari bilan muammoni unutishga harakat qilishadi. Ichadi, mast bo'ladi, esdan chiqib qoladi. O'ziga kelib qolganga o'xshadi, uyg'onsa muammo boboyida turibdi. Qo'rquvni oldida, xavotirni oldida tuyoq boshini qumga tiqib olgandek, boshini qumga tiqishib oladi. Ular ishi shunga o'xshaydi. Xo'p, boshini qumga tiqib olding, ichib olding, chekib olding, sayinib olding, bir hafta yotding, ichib. Shu bilan mushkula hal bo'ldimi? Yo'q. Tuyoq boshini shunday qumdan chiqarsa, muammo turibdi peshanasida. Mana shunday stress tufayli nafsiy kasallarga mubtalo bo'lgan hozirgi avlod bu stressdan qutulish uchun, bu mushkulalardan chiqish uchun namozga, masjidga shoshilish kerak. Endi qanchasi masjidga kelyapti bu avlodni? Stress sababli asabi tugagan, fe'li tarang bo'lib ketgan, muammolarning ko'pligidan zerikkan va ularda kamayish o'rniga ko'payayotganligini ko'rib, ezilib turgan bu odamlarga, bu zamonda odamlarga masjidga, namozga qaytishdek vaqti kelmadimikin? Allohu akbar dedingiz, takbiri tahrima deyiladi, birinchi takbir. Nima degani bilasizlarmi? Dunyoni hamma so'zi, ishi, fe'li, o'yi harom degani. Namozni takbiri harom qiladi dunyoni, namozni salomi halol qiladi dunyoni. Allohu akbar deganingizda siz tilingizni, ko'zingizni, oyoqlaringizni, hatto harakatlaringizni dunyoga harom qildingiz, ammo hayolingiz hali dunyo bilan. O'shuning uchun bu namoz bizga huzur halovat bermayaptimikin? To'g'rimi? Allohu akbar deyishingizga nimalar keladi hayolingizga? Robbilarni rozi qilish uchun mana shu odamlar yuzlarini masjid tuprog'iga surtish kerak. Bu bilan avvalo o'zini nafslarini mana shu tinimsiz bo'lib turgan azobdan saqlab qoladi. Aks holda tamom bo'lishadi. Aks holda namozga qilib Allohdan bir yordam so'ramasa, mana shu g'am tashvishlari, asablari parchalab tashlaydi bularni. Bu narsaga insonning toqat yetmaydi. Qoida. Boshlar qatib, qalblar bezotalanib, siqilib qolgan holatda xotirjamlikni va osoyishtalikni qalb bilan, xushu bilan o'qilgan namoz beradi. Qalbingiz bilan, xushu bilan o'qiysiz, shu muammolardan qalbingiz qutuladi.
Demak, mana shu mashaqqatlardan qutulishning bitta yo'li nima ekan? Namoz ekan. Chunki hamma ish Alloh taoloning qo'lida. Ustingga shu kunda bergan ham Alloh taolo. Qaysidir qilgan ishlaringga mukofot qilib berdi qo'sh tirnoq ichida. Endi olib qo'yadigan ham shu kunda Alloh taolo. Alloh muammoingizni hal qilishni xohlaganda, sizni yuragingizni siqib turgan, sizni qo'rqitib turgan, sizni shu muammoga tiqib turgan odam o'zi muammoning yechimini ko'tarib keladi. Agar talab qilingandaqa ibodat qilsak. Inson xushu bilan o'qilgan namoz bor yoki shunday o'qib qo'ygan namozi bor. Inson xushu bilan o'qilgan namozda topadigan xotirjamlikni boshqa hech qayerda topa olmaydi. Qaytarib aytamiz, xushu bilan o'qilgan namozda topadigan xotirjamligini inson boshqa hech yerdan topa olmaydi. Birodar, xotirjamlikni, sakinatni, osoyishtaligini 3 ta o'rindan qidir. Namozda, Qur'on tilovatida, zikrda. Qalbingni xotirjam bo'lishligini 3 ta o'rindan ista. Namozda, Qur'on tilovatida, zikrda. Shu uchalasidan bittasida bo'lasan, senda biz aytayotgan sakinat, saodat bo'ladi. Qaysinisi doimiz bilan birga bo'la oladi? Zikr. Namoz bilan Qur'onga to'xtab o'tirish kerak. Ammo zikr doim. Zikr doim. Agar mana shu uchalasidan topsang, xursand bo'lib yashayver. Agar topolmagan bo'lsang, holing xarob. Eshik yopiq oldingda senda sakinat bo'lmaydi. Eshigini ochishga harakat qil. Yana Nabiy sallallohu alayhi vasallamga ko'p salovat aytishlik ham mushkulalarni hal qiladi, muammolarni yechadi. Birodarlar, Nabiy sallallohu alayhi vasallamga Ubay ibn Ka'b aytdi: "Ya Rasululloh, qiladigan duolarimni qanchasi sizga salovat bo'lsin? Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. 3 dan biri bo'lsinmi sizga salovat? Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Yarmi bo'lsinmi? Qiladigan duolarim hammasi salovat qoraymi yo yarminimi? Qancha bo'lsa o'zingga yaxshi. Unday bo'lsa, hamma duolarimiz sizga salovatga aylantirib qo'yaman" deganida payg'ambarimiz aytdilar. Unday bo'lsa, gunohlaring mag'firat bo'lishi, g'amingni ketishiga sabab bo'ladi, kifoya qiladi dedilar. Tinmay salovat aytib ko'ring-da. Qalbingiz yashnaydi. Mana shu bir oqsoqollarni ko'rasizlar-da, yuzida nuri bor. Unaqa ilmli emas ko'p ham. Unaqa dushanba, payshanba roza tutavermaydi. Hamma qatori, lekin qarasang doim zikrda yuradi tili. Ana shu zikr nur beradi insonning yuziga. Hayotiga osudalik beradi, sakinat beradi. Zikr. Birodarlar, qaytaylik namozga, zikrga, Allohning ibodatiga. O'zi biz istab topolmayotgan, qo'limizga bir to'lmayotgan dunyoni ham Alloh taolo to'ldirib qo'yadi. Biz boshqa kraniylarga pelamizni tutib yuribmiz-da. Boshqa hovuzlarda suv olamiz deb paqirimizni ko'tarib yuribmiz. Tahajjud namozi. Tunni bir qismini uyg'oq o'tkazishing, birodar, yuragingni xotirjam qiladi, qalbingga sakinat olib keladi. Tunni bir qismida turib qiyomul layl, tahajjud namozini o'qishlik insonning qalbini xotirjam qiladi, unga sakinat olib keladi. Payg'ambarimiz aytadilar, agar banda tunda uyg'onib Allohni eslasa, so'ngra tahorat olib namoz o'qisa, o'zi tetik va qalbi xotirjam bo'ladi. O'zi tetik degani sog'lom bo'ladi jasadi, qalbi xotirjam bo'ladi degani. Kim? Qiyomul layl namozini o'qigan odam. Prechon bu, kechqurun turib uyqudan qolib namoz o'qisa shuna bo'ladimi? Seniki bo'lmaydi endi. Chunki sen ishonmayapsanmi Rasulullohning va'dasiga? Seniki bo'lmaydi endi. Kanu qalilan minal layli ma yahjaun. Alloh maqtaydi o'zini solih bandalarini, ular kechadan ozgina fursatgina ko'z yumar edilar. Va minal layli fatahajjat bihi nafilatan lak. Kechani bir qismida uyg'onib, o'zingiz uchun nafil ibodat bo'lgan namozni o'qing. Bu ishlar bekarga emas. Nabiy sallallohu alayhi vasallam vahiyni olib kelib, da'vatni avvalida ya ayyuhal muzammil qumil layla oyatini illa qolilasi tushmagan. Ey kiyimlarga o'ralgan zot, qumil layla, tunni qoyim qiling. 1 yildan keyin illa qolila degan qismi tushdi. Ungacha musulmonlar 1 yil kechasi uxlamasdan namoz o'qishdi. Illa qolila keyin tushdi. Ya'ni tunni bir qismida uxlamasdan namoz o'qing, bir qismida uxlang degan bo'ladi. Ammo boyga illa qolila 1 yildan keyin tushdi. Chunki musulmonlarga xavotir, musulmonlarga qo'rquv, xavf, Makka da holat qiyin bo'lganda qiyomul layl bilan musulmonlarning nafslari orom oldi.
qiyomul layl bilan joni orom oldi. Tushunyapsizlarmi birodarlar? Nima uchun bizning qalbimizda unaqa sakinat, xotirjamlik yo'q? Nimaga dollar o'ynab ketsa, kursi qaltirab ketyapmiz, adamani qilib tursa vahima bo'lib ketyapmiz? Nimaga yo'q bizda shu quvvat? Agar aqllarni ishlatsak, birodarlar, namoz bizga berilgan katta ne'mat ekanligini tushunib yetamiz. Kunda o'qiydigan 5 mahal namozimiz gunohlarimizga kaforatligini tushunamiz. 5 mahal o'qiydigan namozimiz Robbimizning huzurida bizni darajamizni ko'taradigan vosita ekanligini tushunamiz. Yana bu namoz g'amlarimizni muolajasi ekan, dardlarimizni davosi ekan. Shuni bilamizmi? Namoz bizni qalblarimizni ishonishga, nafslarimizni rozilikka to'ldiradi. Mana endi namozdan, masjiddan uzoq yurgan ona odamlar bitta g'amdan chiqsa ikkinchisiga albatta tushadi. Bitta taynidan chiqsa ikkinchisiga kirishadi. Biridan ikkinchisiga ko'chib yuraveradi. Alloh taolo nima dedi ularni? Astagfirullah, fata'san lahum va adalla a'malahum. Bas ularga halokat bo'lur va Alloh ularning qilgan amallarini zoya qilur. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, innalloha ma'as-sabirin. Ey iymon keltirganlar, Allohdan madad talab qilinglar. Nima bilan? Sabr bilan, namoz bilan. Birodar, boshingga mushkula kelsa, ustingga xavf kelsa, yuraging siqilsa, stress bo'lsang, tezda namozga shoshil. Namozga tur, Robbingdan sabr bilan yordam so'ra. Albatta, iymon birodarlar bu baxt degani. Haqiqiy baxtsiz insonlar kimlar? Haqiqiy baxtsiz insonlar iymon xazinalaridan, ishonch zahiralaridan mahrum bo'lgan muflislar. Muflis degani nima degani edi? Muflis degani bankrot degani, hech narsasi yo'q odam degani. Bundaylar dunyoda yasharkan doimiy suratda hayotdan norozi bo'ladi. Doim g'azablangan bo'ladi, baxtsiz bo'ladi, doim xorlikda bo'ladi. Hayotidan doim shikoyat qiladi. Chunki ular iymondan yuz o'girishgan. Iymoni bor odam hayotidan shikoyat qilmaydi. Chunki unga shu kunni bergan Alloh subhanahu va taolo taqdirga yozgan ish bo'lyapti. Mo'min odam qazoy qadarga rozi bo'ladi. Alloh berdimi shu kunni, alhamdulillah deydi. Mana shu iymoni kuniga rozi bo'lishlikka sabab bo'ladi, roziligi esa uni baxtli bo'lishiga sabab bo'ladi. Birodarlar, baxt bu insonning o'zini hayotidan roziligi. Baxt kuningizdan rozi bo'lishligingiz. Alloh azza va jalla mana shu iymondan yuz o'girganlar haqida nima deydi? Astagfirullah. Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka. Mana shu qonun hayotda ishlaydigan. Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, albatta u uchun tang, baxtsiz hayot bo'lur. Bu qonun. Eslatmamdan yuz o'girsa, donka degani torlik degani, tanglik degani. Juda ham bir qattiqlik, qiyinchilik degani. Iymondan yuz o'girgan insonning hayoti shunaqa bo'ladi, garchi dunyosi juda ham katta bo'lsa ham. Garchi qo'lida shuncha katta bor moli davlat bo'lsa ham, iymon bo'lmaydigan bo'lsa, bu insonning hayoti tang bo'lishigini Alloh taolo aytayapti. Birodarlar, eslatmadan yuz o'girgan odam albatta tang hayot bilan kun kechiradi, baxtsiz bo'ladi. Buni Alloh subhanahu va taoloning o'zi aytayapti. Eslatma bu din, eslatma bu iymon, eslatma bu hidoyat. Bu qonun. Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka. Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas uning uchun tang hayot bo'lur. Ko'p qaytaramiz bu oyatda. Yodlab olinglar. Odam alayhissalom jannatdan yerga tushdi, qilgan xatosi tufayli. So'ngra Alloh taolo nima dedi? Faman tabi'a hudaya fala yadhillu va la yashqa. Yerga tushdi odam alayhissalom o'zining ayoli Havvona bilan, iblis ham tushdi. Mana bir-biriga dushman bo'lib tushdi. Endi Alloh hukmini aytdi. Bas mening hidoyatimga kim ergashsa, mana shu odam yo'ldan ozmaydi, baxtsiz bo'lmaydi. Qaranglarda, kimning baxtli bo'lishligi odam alayhissalom yerga tushgan paytda aytib qo'yilgan formulasi. Kim meni hidoyatimga ergashsa, adashmaydi va baxtsiz bo'lmaydi. Baxt bu hidoyat. Haqiqiy hayot bu iymon birodarlar. Kishi mana shu Alloh taoloning dinidan, hidoyatidan
qanchalar uzoqlashsa, qancha uzoq bo'lib ketsa, uni baxtsizligi ham shuncha kuchayib boraveradi. Xuddi yonib turgan bir o'tni oldiga kelgan sari issig'i tegadi, uzoqlashganingiz sari u issiq yorug' sizdan uzoq bo'lib, qorong'ida, sovuqda qolib ketganingizdek, hidoyatdan qancha uzoq bo'lsangiz, baxtsizligingiz shuncha kattayib boradi. Endi umuman Allohni tan olmaydiganlarning ahvolini tasavvur qilib ko'ringlar. Allohning zikridan yuz o'girish, Allohni eslatmasidan, dinidan yuz o'girishlik. Birodarlar, buni ham bir ko'rinishlari bo'ladi. Kimdir umuman dinni esdan chiqargan bo'ladi. Umuman hidoyat bilan ishi kori yo'q, mutlaq unutgan. Endi buning baxtsizligi, shaqovati shunga yarasha bo'ladi. Yana kimdir dindan unchalik uzoqlashmagan. Aqidasini biladi, Allohning yakkaligini biladi. Qiyomatda hisob kitob borligini biladi, ammo shariatning hukmlariga beparvo. Namoz o'qimaydi, roza tutmaydi, yolg'onni ko'p gapiradi. Endi buning shaqovati shunga yarasha. Qonun. Kim meni eslatmamdan yuz o'girsa, bas albatta u uchun tang baxtsiz hayol bo'lur. Atrofimizdagi odamlarga bir qaraylik-da, o'zini musulmonman deyotgan, kalima go'yman deyotgan, ahli qiblaman deyotgan odamlar. Ularni kuzatsak nimaga guvoh bo'lamiz? Ana shu birodarlarimiz ham baxtli bo'laman deb yurishibdi, nimalardir qilyapti. To'g'rimi? Dunyo matosi ko'p bo'lsa, pulim ko'p bo'lsa, baxtli bo'laman deb o'ylayapti. Aksar odamlarning kallasidagi tushuncha shunaqa. Uni baxtli bo'lishligi nimaga bog'liq? Faqat pulga bog'liq. Shu tasavvur to'g'rimi? Shu tushuncha qayerdan kelib qoldi bizga? Robbimiz Alloh azza va jalla Odam alayhisalom yerga tushirib, meni hidoyatim keladi, kim ushasa adashmaydi, baxtli bo'ladi, baxtsiz bo'lmaydi deb turgan bo'lsa. Qarangda, Alloh taolo meni eslatmamdan yuz o'girganni hayoti tang bo'ladi deyapti. Bu deganichi, albatta kasal bo'ladi, albatta kambag'al bo'ladi, dunyosi qo'lida bo'lmaydi degani emas. Inson sog' bo'lib turib, qo'lida millionlari bo'lib turib ham tang hayot kechirishi mumkin. Ma'qulmi? Ha, buni muqobilida ikkinchi oyat bor. Man amila solihan min zakarin aw untha. Erkakmi, ayolmi, mo'min bo'lgan holida solih amal qilsa, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba deydi Alloh. Biz unga pokiza hayotni beramiz deydi. Endi pokiza hayot degani albatta boy bo'ladi, sog'lom bo'ladi, sefarzand bo'ladi emas. Kambag'al bo'lib turib ham pokiza hayot kechirishi mumkin inson. Farzandi yo'q bo'lib ham pokiza hayot kechirishi mumkin. Mana shu dunyo matohi qo'lida bo'lmay turib ham inson saodatli yashashi mumkin. Qachon? Allohni eslatmasdan yuz o'girmagan bo'lsa. Shuning uchun bugungi darsimizning mavzusi hayot nima ekan? Iymon ekan. Iymon bu hayot degani. Mo'min kishi bunaqa torlikda yashamaydi. Chunki Robbisiga iymon keltirgan bo'ladi, qalbi doim keng bo'ladi. Mana Banu Isroil payg'ambarlar tarixiga murojaat qilamiz. Ana shu 600 ming yoki undan ko'proq bo'lgan yahudiylarni bir necha asrlik qullikdan Musa alayhisalom yetalab olib chiqib ketdi. Dengizning oldiga borishganida orqa tomondan Fir'avnning qo'shini keldi. Shunda qalbi Allohdan uzoq bo'lgan, iymoni zaif kishilar nima deyishdi? Inna la mudrakun, bo'ldi, yetib kelishdi. Tamom bo'ldik, tugadik deyishdi. Lekin Musa alayhisalom nima dedi? Kalla inna ma'iya robbi sayahdin. Yo'q, Robbim men bilan albatta yo'l ko'rsatadi. Mana shunday tang nochor holatda ham qalbi Allohga suyangan, iymoni komil bo'lgan odam nima deyapti? Robbim men bilan yo'l ko'rsatadi. Shu yerda siqilib saxir bo'lib qolishi mumkin inson. Lekin mo'min nima deydi? Alloh aytgani bo'ladi deydi. Mashhur psixolog olimlardan hisoblangan zamonamizdagi doktor Karl o'zini ruh borasida izlanishdagi zamonaviy inson kitobida shunday deydi. Diqqat qilinglar-da, hozir men faqatgina oyatdan yoki shar'iy ma'nolarda aytgan bo'lsa, mana dunyo odamlari, ana shu musulmon bo'lmagan psixologlarning gapirgan gapini mana o'qib beraman, eshitinglar. Mavzuimiz nima edi bugungi? Iymon hayot demakdir. Hayot bu iymon. Iymoni bor odamga hayot. Iymoni yo'qda hayot emas. Vallazina kafaru yatamatta'una va ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswan lahum. Alloh taolo hayot demayapti ularning hayotini.
Vallazina kafaru, kofir bo'lgan insonlar yatamatta'una va ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Xuddi chorva hayvonlari singari yeydi, chorva hayvonlari singari ne'matlanadi, boradigan joy jahannam deyapti. Birodarlar, ularning mashinalarini, dunyoviy maishati hayotini zo'rligini ko'rib turib, mashinada hayoti zo'rda, qara, mana qara, bitta mashinasi chizilib qolsa, sirazi yangi olar ekan. 30 ming yurgan mashinani eski der ekan. Mana hayot deyotganlar iymonli hayot nima ekanligini bilmaydi-da. Ana shu psixolog aytadi. 30 yil davomida qabulimga dunyoning turli taraflaridan odamlar kelishdi. Kuchli psixolog. Yuzlagan bemorlarni davoladim. Ularning ko'pchiligi o'rta yosh, ya'ni 35 dan yuqori edi. Ularning orasida o'z muammosini diniy asosda hal qiladigan bironta ham odam yo'q edi. Hayotida bo'layotgan muammolarni din bilan, iymon bilan hal qiladigan bittasi ham yo'q. Nimaga muammoga keldi bular? Nimaga psixologga kelyapti? Chunki iymoni bo'lganida psixologga bormas edi. Nimaga psixologga borasan, aytchi? Domlaga aka, domla manaqa problem bo'lyapti. Nima tavsiya qiladi shariatimiz? Shariatda menda deyilgan. Alloh taolaning taqdiri, rozi bo'lishing kerak. Shukr keltir. Alloh taolo senga musibatni bir narsani olib qo'ygan bo'lsa, Alloh undan kattani kechagi evaz Allohdan ana psixologda. Mana endi dunyoda ko'zga ko'ringan psixolog aytayaptiki, ana shu yuzlagan odamlarning aksariyat 35 dan tevada, o'rta yoshdagi, rosa kuch-quvvatga to'lgan payti, ularning ichida birontasi ham yo'q. Iymon bilan muammosini hal qiladigan. Yana bu psixolog aytadi. Shuni aytish mumkinki, bularning barchasi kasal. Chunki ular din, iymonli insonlarga ato qilgan narsani yo'qotishgan. Haqiqiy iymonni tiklab olmagan kishi aslo shifo topa olmaydi. Haqiqiy iymonni topmagan, tiklamagan odam shifo topa olmaydi deyapti. Bizda bormi haqiqiy iymon? Bizda suyib turadi. Domlalar gapirganda zo'r bo'lib qolamiz. 3-4 kun o'tgandan keyin suyib ketadi. Va bu normalniy odamlar shunaqa bo'ladi o'zi. Chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam oldiga Hanzala roziyallohu anhu bilan Abu Bakr Siddiq kelishgan. Siz oldingizda boshqacha olamiz, uyimizga borganda boshqacha bo'lib qolamiz deganda payg'ambarimiz aytganlar, "Valakin sa'atan fa sa'atan." Agar meni oldimdagi holat bilan ko'chada yura olganinglarda, iymoni shunday bir cho'qqisiga chiqqan holatda, farishtalar ko'zingizlarga ko'rinar edi va qo'lingizlarga qo'llarni berib ko'rishar edi. Lekin gohida unday, gohida bunday bo'ladi dedi. Demak, psixologini gapini qarang. Inson haqiqiy iymon degan narsaga ega bo'lmasdan turib, shifo topa olmaydi deydi. Oyatni qaytaramiz. Astagfirullah. Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka. Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas albatta uning uchun tang, baxtsiz hayot bo'lur dunyoda. Va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Oxiratda uni ikkala ko'zini ko'r qilib tiriltiramiz deydi. Oyatni o'qiymiz. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billah. Allohga sherik qilganlari sababli kofirlarning dillariga qo'rquv solajakmiz. Qarang, Allohga shirk keltirgan, Allohga iymon keltirmagan kofirlarning qalbiga Alloh qo'rquv solib qo'yadi. Doim qo'rquvda. Globalniy potrebleniya qo'rquv. 12 qo'rquv. Yana nima qo'rquvlar bor? Dollarning kursi, koronavirus, yana nimalar bor? Bular doim qo'rqib yashaydi. Mo'min nima deydi? Hasbunallohu va ni'mal vakil deydi. Peshanamizga yozganidan oshchasi bo'lmaydi deydi. Ishonib aytyapsanmi faqat shu narsani? Yuragingni tag-tagidan aytyapsanmi shu narsani? Yozilgan bo'lsa, qayoqqa qochay? Yozilmagan bo'lsa, nimadan qo'rqay? Agar mana shu iymon sizning qalbingizda bo'lsa, siz baxtli insonsiz. Pulingiz qanchaligi muhim emas bu yerda. Oyatni o'qiymiz. Kim meni eslatmamdan yuz o'girsa, bas uning uchun tanglik hayoti bo'lur va biz uni qiyomat kunida ko'r holda tiriltirurmiz. Mana endi dunyoda tang hayot kechirib, ezilib, bo'g'ilib, pachag'i chiqib yashagan odam qiyomat kunida ko'r bo'lib tirilib turib aytadiki, "Qala robbi lima hashartani a'ma va qad kuntu basira." Parvardigor,
Nimaga meni ko'r qilib tiriltirding? Men ko'rardim-ku dunyoda. Alloh javob beradi. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha va kadhalika al-yawma tunsa. Alloh aytdi. Shunday. Biz senga bizning oyat mo'jizalarimiz kelganida ularni unutding. Bugun sen ham ana shunday unutilursan. Allohni unutuvdi, Alloh ham qiyomatni unutib qo'ydi. Alloh aytayapti davomida, haddan oshgan va Parvardigorining oyatlariga iymon keltirmagan kimsalarni mana shunday jazolaymiz. Dunyoda tang hayotni beramiz. Oxirat azobi esa shak shubhasiz qattiqroq va uzunroqdir. Xulosalaylik. Demak, iymon bu hayot. Iymon bu hayot. Hayot bu iymon. Iymoni yo'q odamning hayoti hayot emas. Iymonsiz odamlarning hayotini Alloh taolo hayvonlarning hayotiga o'xshatyapti. Kim Allohni eslatmasidan, dinidan, shariatdan yuz o'girsa, uni bu dunyodagi hayoti tang bo'ladi. Muhim emas puli qanchaligi. Qalbdagi g'amni, qayg'uni, iztirobni, xavotirni faqat va faqat iymon ketkiza oladi. Birodarlar, nafsni faqat iymon poklaydi. Iymon xursand qiladi. Iymonsiz hayotda ta'mi yo'q. Faqat inson hayotda iymoni bilan saodat topadi. Xulosa, haqiqiy saodatni topish uchun insonga iymon kerak. Agar inson Allohni tanimasa, iymon keltirmasa, Rob deb bilmasa, dunyoni mashaqqatlari, kishanlari, zulmat, falokatlaridan qutulishning yagona yo'li birodarlar, o'zini qatl qilish deb tushunadi. Shayton keladi-da, qarz bo'lib qoldi, o'zingni o'ldirsang qutulasan deydi. Bir tuhmatga qoldi, bo'xtonga qoldi, musibatga qoldi. Xullas, boshiga bir sinov kelganda, shat o'ldirib olsang qutulasan deydi. Inson Robbisini tanimasa, iymon keltirmagan bo'lsa, uni hayotida ustiga kelayotgan mashaqqatlar, zulmatlar, falokatlardan qutulishni bitta yo'li bor, o'zini qatl qilish deb biladi. Shuning uchun qaranglarda, mana shu suitsid deyiladi, inson o'zini o'zi qatl qilishi. Mana shu statistikani qaraydigan bo'lsangiz, birinchi o'rinlarda ana shu g'arb mamlakatlari turadi. Musulmon mamlakatlarda qarasangiz, oxirida turadi. Endi ana shu birinchi o'rinda turgan g'arb mamlakatlarining ichida ham Skandinaviya o'lkalari turadi. Yevropani turmush tarzi balandmi? Ana shu Yevropaning o'zini hisob-kitobi bo'yicha ham, o'lchovi bo'yicha ham o'sha Shvetsiya, Finlandiya, Norvegiyalar eng boy mamlakat hisoblanadi. Bekarchilari 700 ming dollardan pasobiya oladi. Zo'r ekan-a? O'sha borgan ukalarimiz aytib bergan, magazinga kirib shokolad ochib yesangiz, qonni ochib desangiz, pul olmas ekan. Zo'r ekanmi? Yeb yesiz indamas ekan. Shu darajada zo'r. Endi mana shunaqa turmush tarzi baland bo'lgan shu yurtlarda o'zini o'zi o'ldirganlarning soni boshqa mamlakatlardan ancha baland. Demak, birodarlar, saodat bu magazinda to'ldiriligi-yu, oylikning kattaligi emas. Iymon ekan. Iymon ekan. Iymon hayotdir. Hayot iymondir. Iymonsiz hayot baxtsizlikni naq o'zi. Allohning manhajidan chiqib ketgan dinsizlar doim mehnat, mashaqqat ostida bo'ladi. Qo'rquv, vahima soyasida bo'ladi. Tushkunlik va umidsizlik soyasida umr kechiradi. Ular hammani shunaqa deb o'ylashadi hayotini. Hayotni shundan iborat deb bilishadi. Alloh taolo aytadi ular haqida. Astagfirullah va nuqallibu afidatahum va absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra va nadaruhum fi tughyanihim ya'mahun. Xuddi avval boshda iymon keltirmaganlar kabi dil va ko'zlarini aylantirib qo'yurmiz va o'z tug'yonlarida adashib, uloqib yurgan hollarida tark qilurmiz. Shuning uchun birodarlar, bu olam uchun Allohdan o'zga iloh yo'q ekanligi iymon keltirish vaqti keldi. Asrlar davomida orttirilgan mashaqqatli va uzoq tajribalardan keyin aql sanamlarning xurofot ekanini, ateizmni yolg'on ekanini tan olish vaqti keldi. Anbiyolar to'g'ri so'z, Alloh taoloning haq ekanini tan olish vaqti keldi. Mulk-u saltanat faqatgina Allohning ekanini tan olish vaqti keldi. Alloh har narsaga qodir ekanligini tan olish vaqti keldi. Bu olam, bu insoniyat Allohga suyanishligi kerak. Qoida. Seni saodating, xotirjamliging va rohating iymoningning quvvati yoki zaifligiga qarab bo'ladi. Iymoning qancha quvvatli bo'lsa, saodating, xotirjamliging, rohating ham shunchalik quvvatli bo'ladi. Agar zaif bo'lsa, zaif bo'ladi.
Mana endi bu oyatning muqobiladagi ikkinchi oyat. Kim meni eslatimdan yuz o'girsa unga tang hayot bo'ladi. Endi buni muqobilida. Astagfirullah. Man amila solihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Erkakmi yo ayolmi, kimda kim mo'min bo'lgan holida biron yaxshi amal qilsa, bas biz unga pokiza hayot ato eturmiz va ularni o'zlari qilib o'tgan amallaridan chiroyliroq ajr savoblar bilan mukofotlaymiz. Demak, saodat topishlikning eng asosiy sharti Allohga bo'lgan iymon. Bu isbot talab qilmaydigan haqiqat. Ammo Allohga iymon keltirmagan, Allohga ishonmaydigan odamlarga, bunaqa xazinaga ega bo'lmagan odamlarga saodatga olib boradigan har qancha sabablar o'rgatsang ham, har qancha ma'lumotlarni bersang ham, har qancha maslahatni ko'rsatsang ham, ularga buni foydasi bo'lmaydi. Undaylar bu maslahatlardan foyda olib baxtli bo'laman demasin. Chunki yana qaytarib aytamiz, saodatning asosiy sababi Allohga bo'lgan iymon. Saodatning sabablarida dars o'tyapmiz mana. Shu sabablarga biz amal qilamiz, biz saodat topamiz. Inshaalloh, chunki iymonimiz bor. Endi xuddi shu sabablarni iymoni yo'q odam qilsin, unga asqatmaydi. Chunki bu sabablar iymoni bor odamlar uchungina ishlaydi. Demak, saodatning sharti Allohni Robb deb tan olish, Muhammad alayhisolamni payg'ambarim deb tan olish, islomni dinim deb tan olishlik. Erkakmi yo ayolmi, kimda kim mo'min bo'lgan holida biron yaxshi amal qilsa, bas biz unga pokiza hayotni ato etamiz. Demak, inson Alloh va'da qilgan mukofotga erishishlik uchun ikkita narsa kerak bo'lyapti. Birinchisi iymon, ikkinchisi solih amal. Innal ladina amanu va amilus solihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Albatta iymon keltirib, yaxshi amallar qilgan zotlar uchun Rahmon do'stlikni barqaror qilur. Iymon bo'lsin, amal bo'lsin. Lahumul bushro fil hayati dunya va fil axira. Ular uchun dunyo hayotida ham, oxiratda ham xushxabar bordir. Hayot bu iymon degani. Iymon degani bu hayot degani. Pokiza hayot kimda bo'ladi? Iymonli odamlarda. Allohni yakkaligiga iymon keltirgan, Robbisining va'dasiga aniq ishongan, qalblari Parvardigoriga muhabbatli bo'lgan, adashish va aynishdan pok bo'lgan insonlarda bo'ladi. Mana shu sifatlarga ega odamlar falokat vaqtida xotirjam bo'ladi, qazo oldida qalblari sokin bo'ladi, qadarga, taqdirga rozi bo'lishadi. Binobarin saodatli bo'lishadi. Shuning uchun ular baxtli bo'lishadi. Shuning uchun ular yuqoridagi oyatda aytilgan pokiza hayotga erishishadi. Chunki ular Allohni Robb deb, islomni din deb, Muhammad alayhisalomni bu dunyo qanaqa hayot? Bu dunyo nima? Astagfirullah. Allazi xalaqal mauta val hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. U zot Alloh azza va jalla siz bilan bizni qaysinimiz chiroyliroq amal qilishimizni sinashlik uchun o'lim bilan hayotni yaratgan. Bu dunyo sinov uchun keldik uni ichiga biz. Bu dunyoda 100% huzur halovat, doimiy bir komfort, doimiy bir huzur halovat bo'lishi mumkin emas. Alloh taolo aytadi: "Va mal hayatud dunya illa mataul g'urur." Bu dunyo faqatgina mataul g'urur, insonda oldaydigan matohlardan boshqa narsa emas. Boshqa oyatda: "Va ma hayatud dunya illa lahvun va la'ib." Bu dunyo o'yin kulgu, maza bemazagarchilik. "Va mal hayatud dunya fil oxirati illa qalil." Bu dunyo hayoti oxiratga borganda ozgina narsaga aylanib qoladi. Bir rolik ko'rdim. Bir odam qo'lida arqon ushlab turibdi, bir 15 metr cho'zilgan, boshiga izolent o'rab qo'yibdi 1 santimetriga. Endi tasavvur qilinglar deyapti. Mana shu arqon deyapti. Cheki yo'q deydi. Mana bu 1 santimetr izolent o'ralgan joyi dunyo hayoti deyapti. Oxiratda tasavvur qilishinglar uchun shu narsaga deydi fikr qilinglar deydi. Necha million kilometrli ip bo'lsa, u yog'i oxirat hayoti, boshidagi 1 santimetr izolentasi dunyo hayoti deyapti. Shuning uchun Alloh taolo aytayapti: "Va mal hayatud dunya fil oxirati illa qalil." Bu dunyo hayoti oxiratda oldin ozgina bo'lib qoladi.
1000 yillab yashagan kofirlarga qiyomatga borganda, do'zaxda kuyayotganda qancha kun dunyoda turdinglar? Dunyoda qancha turdinglar desa, bir kun yo yarim kun. Fasalil adin yozib turgan farishtalardan so'ra deydi. Demak, mana shu vaqtincha ozgina bo'lgan hayotda siz bilan biz atrofimizda bo'layotgan ishlardan norozi bo'lib jazavaga tushamiz. Hayotni boricha qabul qilishlikka e'tibor bermaymiz. Hammani o'zimiz xohlagandek, bizga yoqadigan bo'lishini xohlaymiz. Bugungi mavzuyimiz hayotni boricha qabul qil. Fama mataul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Oxiratga borganda bu dunyoning matohi juda ham ozgina narsa bo'lib qoladi. Ozgina sabr qilaylik, tugaydi. Bu dunyo qanaqa joy? Qiyinchilik, mashaqqatlarning koni, g'am tashvishlarning makoni, lazzatlarni ketkizuvchi o'rin, tinimsiz tuslanib turadigan, ko'ngilsizlarga to'la, yo'li mashaqqatli bo'lgan bu dunyoki, sen bilan men birodar mana shu dunyoning g'am tashvishidan siqilib bo'g'ilib yuribmiz. Shuning uchun dunyoni boricha qabul qil. Hayotning mashaqqatlariga qayg'urma. Zero u shunday yaratilgan. Bu hayotning asli mashaqqat, charchoq, shodlik vaqtincha, xursandchilik noyob. Alloh azza va jalla o'zining do'stlariga bu dunyoda doimiy huzur halovat bo'lishini xohlamadi. Ha, mo'min odamga ham dunyoda yengilchilik, xursandchilik, quvonch bor. Lekin bu doimiy bo'lmaydi-da. Agar bu dunyo azob, uqubat hovlisi bo'lmaganida edi, bu dunyoda g'am, dard, og'riqlar bo'lmas edi. Payg'ambarlar bu dunyoda hech qanaqa mashaqqat chekishmagan bo'lar edi. Payg'ambarlar nochor hayot kechirmagan bo'lar edi. Odam alayhissalom yerga tushgan kunidan boshlab qancha yil umr ko'rgan bo'lsa, mehnat, mashaqqat bilan o'tdi. Nuh alayhissalom qavmidan faqat ozor, aziyat, masxaralar, yolg'onchilarga chiqarilishlik. E'tibor beringlar, bu Allohning do'stlari. Ibrohim alayhissalom o'tga uloqtirishdi. O'g'lini so'yishlik uchun yerga yotkizdi. Yoqub alayhissalom o'g'lidan ajrab, ikkala ko'zi yig'lab ko'r bo'ldi. Yusuf alayhissalom quduqqa tashlandi. Keyin qamoqqa tushdi tuhmatlarga qolib. Zakariya alayhissalomni qatl qilishdi. Yahyo alayhissalomni boshini olishdi. Qo'yingki, Allohning valilariga shunaqa hayot bo'lgandan keyin siz bilan biz bu dunyoda nimani kutishligimiz kerak? Hayotni qarasangiz, birodar, xotinmi, farzandmi, do'stmi, uymi, mahallami, qo'shnimi, mansabmi, borki, albatta shularning ichida seni ko'nglingga yoqmaydigan narsa bor. Ko'chang keng, asfalt chataq. Asfalt tekis, mashinalar tez yurib beryapti. Qarangda, bir narsa bor-da, mashinang chiroyli, rasxoti ko'p. Mashinang rasxoti oz, lekin taqir-tuqur. Ya'ni albatta nimadir bor, sizni ko'nglingizni nima qiladigan, g'ijil qiladigan. Xullas, tabiini xira qiladigan narsa albatta topilib turadi. Bu dunyoni, birodarlar, yomonliklarining olovi bor. Yana bu dunyoni yaxshilik yomg'irlari ham bor. Ana shu yaxshilik yomg'irlari bilan yomonlik olovlarini sovutib o'chirib olgan. Shunda najot topasan. Yomoniga qaraversang, siqilib bo'g'ilaverasan. Yaxshisini ham ko'rishni o'rgan. Hayotni boricha qabul qil. Ob-havo aynasa nima qilasiz? Siqilib bo'g'ilasizmi? Chiqasiz, ob-havoga qaraysiz, issiq kiyimingizni kiyasiz, zontini ko'tarasiz, indamay chiqib ketaverasiz. Mana shu ob-havoni boricha qabul qilish. Nimaga u haqida siqilib bo'g'ilmaysiz? Chunki o'zgartira olmaysizda. Xuddi shunga o'xshagandek, hayotda birodar, siz o'zgartira olmaydigan, siz ta'sir o'tkaza olmaydigan narsalar bor. Ularni boricha qabul qilishni o'rganing. Do'stingiz qaysar, xotiningiz ivirsiganroq, farzandingiz bir fe'li bor. Nima qilasiz endi shunaqa qilib yaratib qo'ygan ekan? Umringizni oxirigacha kurashib o'tasizmi yo ko'nikib qo'yasizmi? Atrofingizdagi odamlar, ularni ham boricha qabul qilishni o'rganing, birodar. 10 ta ulpating bo'lsa, 10 ta ulpatingda bittadan sifat bor, yoqmaydigan. Onasi sergap, monasi injiq, mana chapilla ovqat yeydi, mana cho'rlati suv ichadi. Mana polpis, mana ro'dopa, mana hech qachon ustiga qaramaydi. Borda, masalan. Endi o'zing avliyomisanki, o'zing 100% misanki, boshqalardan kutasan. Atrofingdagi odamlarni ham boricha qabul qil, birodar.
Birinchisini u fe'li yoqmasa, ikkinchisini bunisi yoqmaydi. Nima qila olasan? Shularni ichida yashashing kerakmi? Demak, ko'nik odatlan. Alloh bularni mana shunday yaratgan. Alloh taolodan atrofingni tuzatib berishini so'raverma hadeb. Sen o'rniga o'zingni tuzatishingga Alloh quvvat berishini, sabr berishini so'ra. Mana shu duoing ijobat bo'lishiga yaqinroq. Harakat qilding. Oshnangni, bolangni, xotiningni, birodaringni bir yaxshi tomonga tuzatishlikka. Harakat qilding, sabablarni qilding, tuzata olmading. Harakating foyda bermadi. Endi boricha qabul qilib o'zingni tuzat. Modomiki shu atrofimizdagi odamlarning holati Alloh norozi bo'ladigan holat emasmi? Murosa qilamiz. Ichar ekan jo'ralarim, endi bular bilan murosa qilishim kerak ekan emas. Qimor o'ynashadi, o'tirar ekan, o'tirishim kerak ekan, ko'nikishim kerak ekan emas. Harom bo'lmaydigan o'rinda ular bilan murosa qilamiz, boricha qabul qilamiz. Ammo gunoh, ma'siyat bo'ladigan bo'lsa, birodarlar, tark qilishimiz kerak unaqa joyda. Domla aytgan, boricha qabul qil degan. Meni xotinim shunaqa benamoz. Mashg'i ishton yuradi, bor, yo'q. Biz qayerda murosa qil deyapmiz? Qayerda boricha qabul qil deyapmiz? Alloh harom qilmaydigan o'rinlarda murosa qilishimiz kerak bo'ladi. Alloh taolo bu dunyoni bir-biriga zid bo'lgan narsalarni jamlovchi bo'lishini xohladi. Nima degani bu? Yaxshilik bilan yomonlik birga, issiq bilan sovuq birga, buzish bilan isloh qilish birga, xayriyat bilan fasod birga, xursandchilik bilan qayg'u birga. Shunaqa bo'ladi. Boricha qabul qil, birodar. Bu Allohning xohishi. Keyin bu hayot tugagandan keyin yaxshiliklar ajrab jannatga kiradi, yomonliklar ajrab do'zaxga kiradi. Hayotni boricha qabul qil, birodar. Sen o'zgartira olmaydigan narsalarga siqilib umringni boy berib qo'yma. Sen o'zgartira olmaydigan ishlar bor. Bular haqida siqiladigan bo'lsang, umringni boy berasan. Umr esa juda ham qisqa. Ad-dunya sa'a faj'alha ta'a deganlar Rasululloh. Bu dunyo 1 soatlik umrga o'xshaydi. 1 soat. Ana shu 1 soatni ibodatga aylantir. Shuning uchun atrofingga qarada ajratib ol. Sen o'zgartira oladigan narsalar bor, sen o'zgartira olmaydigan narsalar bor. Agar shularni farqiga borib olsang, nimaga beparvo bo'lish kerak, nimaga e'tibor qilish kerak bilib olasan. Shunda duo qilasan. Ey Parvardigorim, men o'zgartira olmaydigan ishlarda menga sabr ber. Ko'nikishimga kuch ber. Ammo men o'zgartira oladigan ishlarimda menga kuch-quvvat ber. Endi mana shu ikkalasini farqlab olgani bilim ber. Shundaylarmi? Men o'zgartira oladigan ishlarda kuch-quvvat ber. Men o'zgartira olmaydigan ishlarda menga sabr qanoat ber. Endi shu ikkalasini farqiga borib olish uchun menga ma'rifat ber. Yaxshi duo ekanmi? Hayotni boricha qabul qil. Gohida o'zimizni injiqligimiz, fe'limizni torligi tufayli atrofimizdagi narsalarga ko'nishga qiylanamiz. O'zi aslida ko'nishsa bo'ladi, shungacha o'lib qolmaymiz. To'g'rimi? Istenda o'zingizda nimaga injiqligingiz bor? Uyingizda. Ha, domla qasinasini aytay. Mana chidab yuribman shu xotinda xotin qilib. Ha, o'shuning uchun oilangiz oila. Siz otangiz, enangiz yashagan bo'lsa 50 yil, 60 yil birga, ular bir-biriga chidagan, bir-biriga ko'zini yumgan, shuning uchun oila qilgan. O'zi o'lib qolmaymiz. Shuning uchun o'zimizni tuzatishni xohlamaganligimiz uchun atrofimizni tuzatib ber deb so'raymiz Allohdan. Aslida birodarlar, o'sha sizni ko'nglingizga yoqmayotgan ayrim holatlar siz o'zingizni tuzatib olishligingiz uchun berilmadimikin sizga? Savol tushundinglarmi? Sizni ko'nglingizga yoqmayotgan, siz ko'nika olmayotgan ayrim ishlar, muboh ishlar. Siz shu injiqligingizni tuzatib olsin deb turib Alloh taolo dori qilib bermadimikin? Hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ad-dunya mal'unatun." Dunyo la'natlangandir. Mal'unun ma fiha. Dunyodagi narsalar ham la'natlangan, mal'un. Faqat Allohning zikri, unga yaqin bo'lgan narsalar mustasno. Yana olim mustasno, mutaallim ham mustasno. Dunyoda bandani Allohdan uzoqlashtirib qo'yadigan narsalar ko'p. Dunyo o'zi Allohdan bandalarni uzoqlashtirib qo'yadi. Shuning uchun la'nati deyapti. Shuning uchun mal'un deyilyapti. Sizni Allohdan nima to'ssa shu narsa mal'un hisoblanadi, ehtiyot bo'ling.
Faqat Allohning roziligi uchun bo'ladigan ishlar bundan mustasno. Ilm mustasno, talab ilm mustasno, amr ma'ruf mustasno, nahiy munkar mustasno, Allohning zikri mustasno. Sizni Allohdan uzoq qilayotgan, Allohdan chalg'itayotgan narsa bor, bu mal'un hisoblanadi. Shuning uchun birodar, hayotni boricha qabul qil. Xayollarga berilma, orzular dunyosida yashama. Shu dunyoda yashashga o'zingni ko'ndir. Issiq sovuqqa chidashga o'rgat. Bu dunyoda doimo vafodor do'st topilavermaydi. Doim ko'ngilga yoqadigan ish topilavermaydi. Chunki bekamni ko'z mukammal bo'lish bu dunyoda sifat emas, birodarlar. Bir kam dunyo. U mukammallik naryoqda bo'ladi. Ideallik naryoqda bo'ladi, jannatda bo'ladi. Shuning uchun dunyoni boricha qabul qil. Sen o'zgartira olmaysanmi? Boricha qabul qilib qo'y. Alloh taolo aytadi, astagfirullah, "Va ma aktharun nasi walau harasta bimu'minin." Garchi siz deydi, ey Muhammad alayhisalom, juda ham qattiq xolasangiz ham odamlarning ko'pi mo'min bo'lmaydi. Boricha qabul qilavering. Siz da'vat qiling, Alloh hidoyat nasib qilganlar hidoyatga keladi, qolgani ketaveradi. Birodarlar, Alloh taolo Odam alayhisalomga nima dedi? Farzandlaringdan do'zax haqini ajratib qo'y dedi. Parvardigor, meni farzandlarimdan, odam zurriyotidan do'zax haqqi nima deganida, 1000 ta farzandingdan 999 tasi do'zaxga tushadi, bittasi jannatga kiradi dedi. Va ma aktharun nasi walau harasta bimu'minin. Ey Muhammad alayhisalom, har qancha haris bo'lmang, odamlarning ko'pi musulmon bo'lmaydi deyapti. Muhammad alayhisalom da'vat qilsa ham bo'lmaydi. Shuning uchun Muhammad alayhisalomga Alloh shunday taskin beradi. Boricha qabul qilib qo'ying. Demak, odamlarda bori shu. Nima qilasiz endi? Shuncha narsani aytsam ham, shuncha tushuntirsam ham, yana shuni aql deylarmi? Chiqib ketaverasizlarmi 8 rakatda demaymiz. Domlalarga tavsiyada birinchi, birodar, agar sen Buxoriy bo'lib masala qilganda ham 10 rakatda chiqib ketadi. Agar sen Abu Hanifa bo'lganda ham chiqib ketaveradi. Hayotni boricha qabul qil. O'zgartirish qo'lingdan keladigan narsaga harakat qil. Bo'lmadimi? Bo'pti, bori shu kan deb qo'yib ketaver. Ma'qulmi? Odamlarni boricha qabul qil. Urinib ko'rding tarbiyalashga, har qancha bo'lsa kechirib ko'rding, imkon boricha berding hamma sharoitni, baribir o'zgarmadimi? Tamom. Demak, bu odamni yetib kelgan joyi shu ekan. Bo'lgani shu ekandan joning tinadi. Endi shunga yarasha muomala qilaversan. Ko'p ham suyanavermaysan, ko'p ham bir vazifani beravermaysan, shu bori shu ekan. Endi nima qilamiz endi? Bo'lgani shu ekanda. Qiymati shu ekan. Ulamolar aytadi, insonning qiymati, qadri uning himmati va xohishiga qarab belgilanadi. Hakimlardan biri aytadi, menga kishining maqsadi nima ekanini ayting, men sizga uni kimligini aytib beraman. Chumchuq bo'lib yaralgan qush burgutdaga parvoz qila olmaydi. Sudralish uchun yaralgan jonivor parvozga yaramaydi. Bu dunyoda birodar mukammal xotin yo'q. Doim xotinning bitta sifati senga yoqmay turadi. Hadis sharifda aytiladi. Rasululloh aytadilar: "La yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha xulqan radiya minha akhar." Mo'min kishi o'zining mo'mina ayoliga g'azab qilmasin. Agar uning bir xulqini yomon ko'rsa, boshqasidan rozi bo'lar. Ha, ovqat shirin qilmaydi, lekin tili jag'i yo'q. O'sha narsadan xursand bo'lib ketavering. Yoki tili jag'i zahar, ammo choqqon, uyni pazanda tutadi. Borda, to'g'rimi? Bitta yoqmaydigan sifati bormi? Yaxshi sifatiga qarab turib, uni ko'zingizni yumib qo'yavering. Chunki u xotin ham sizni xuddi shunaqa muomala qilyapti sizga. Birodar, hayotni boricha qabul qil. Qaytarib aytyapmiz. Sen harakat qilding o'zgartirishga, bo'lmadimi? Endi buni boricha qabul qilib qo'yar. Modomiki shu ish nima bo'lmasa, gunoh bo'lmasa. Payg'ambarimizga ovqat olib kelib berishdi. Rasululloh oldilar, kimdan dedi? Payg'ambarimiz kimdan bu dedilar? Falonchi ayolingizdan deyishdi. Bugun payg'ambarimiz Oysha onamiz bilan bo'ladigan kecha edi. Shunda Oysha onamiz rashq kelib, Rasulullohning qo'lidagi ovqatni sahobalar ko'rib turgan joyda bir urib yerga tushirib yubordi. Siz nima qilar edingiz? Muhammad alayhisalom nima qildilar? Ayolini tabiatini bilganligidan, ayol kishi bo'lganligidan yerdagi siniqda olib terib, onalarda rashq kelib ketdi-da, g'ayirligiga kelib ketdi-da deb qo'ydilar, kechirib qo'ydilar.
boricha qabul qilishning misoli shu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Oysha onamiz o'rtasida ozgina bir muomala bo'lib qoldi. Abu Bakr Siddiq keldi hal qilgani. Ham qaynatasi, ham eng sahobasi, yaqin sahobasi, ham eng yaqin sahobasi. Shunda payg'ambarimiz Oysha onamizga qarab turib, Muhammad alayhisalom, siz gapirasizmi yo men gapiraymi bo'lgan ishda? Deganida Oysha onamiz, siz gapiring, faqat to'g'risini gapiring dedi. Muhammad alayhisalom payg'ambar bo'lmasdan avval ham sodiqul amin bo'lganlar. As-sodiqul amin bo'lganlar. Mana endi ayol kishini bo'lgani shu ekanda, boricha qabul qilasiz. Lekin payg'ambarimiz duo qilganlar, alhamdulillah, Alloh taolo meni Oyshaning muhabbati bilan rizqlantirdi deganlar. Bugun bor zo'r gapirasizlar xotinlarga. Ishonaveringlar, chunki mu'minga nasihat foyda qiladi. Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Eslatma berish mu'minlarga foyda qiladi deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayolini boricha qabul qildilar. Shunday qilsa, birodarlar, oilalarimiz buzilmaydi. Kechirishni o'rganaylik. Uylanadiganlar, oilasida muammo bo'layotganlar, xotini bilan urushib kelganlar bordir ehtimol ishimizda. Mana shu ko'z yumasiz, kechirasiz, boricha qabul qilasiz, hayot oila turadi. Kimi uydan o'tmagan janjal, kimi uydan o'tmagan. Shunday ekan, birodarlar, to'g'rilaymiz, kechiramiz, moslashamiz, oliyjanob bo'lamiz. Biz kimni o'zgartirishimiz oson? O'zimizmi yo boshqalardimi? Nimani o'zgartirishimiz oson? Boshqalardimi yo dunyo qarashimizmi? Ko'nglimiz yoqmaydigan bitta ish bo'ldi. Xo'p, savol. Biz buni o'zgartira olamizmi? Yo'q. Demak, siqilishni kerak yo'q. Voqelikni boricha qabul qilamiz. Yengil tarafini olamiz, qiyinini tashlaymiz. Ancha-muncha kamchilikdan ko'zimizni yumamiz. Xato kamchiliklarda avf qilamiz. Ba'zi narsalarga ko'zimizni yumib parvo qilmay qo'yamiz. Bo'pti endi, hech narsa emas. Mana shu eng to'g'ri yo'l, birodar. Sen o'zing mukammalmisanki, atrofdagilardan mukammallikni talab qilgani. Sen nimalarni o'zgartira olmaysan, birodar? O'ylanib ko'r. Ob-havoni o'zgartira olmaysan, boricha qabul qil. Odamlarning fe'lini o'zgartira olmaysan, boricha qabul qil. Odamlarning tabiatini o'zgartira olmaysan, boricha qabul qil. Alloh taoloning bu koinotga qo'ygan sunnatlarni o'zgartira olmaysan, boricha qabul qil. Sen o'zgartira olmaydigan narsalaringga siqilib umringni boy berib qo'yma. Ularni boricha qabul qilda oldinga. Va nadaul mawazinal qista li yawmil qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Biz deyapti Alloh taolo, qiyomat kuni uchun adolatli tarozini qo'yamiz. Bas biron jonga zarracha zulm qilinmas. Va kafa bina hasibin. Biz o'zimiz yetarli hisob kitob qilamiz deydi. Yelkasiga, yer sharini yelkasiga ko'tarib olgan odamlar. Bunaqa odamlar doim g'amda, doim xavotirda, tashvishda, doim nahnovada gapiradi. Nima qila olasan? Hech narsa qila olmaysan, xotirjam bo'l. Oshib ketdimi, oshib ketdi, tushib ketdimi, tushib ketdi. Demak, Alloh xohlagan ekan shu narsani. Yana nima sodir bo'lish kerak bo'lgan bo'lsa, sen g'am qilsang ham sodir bo'ladi, g'am qilmasang ham sodir bo'ladi. Bu o'rinda yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Bu endi ijobiy ma'noda yer sharini yelkaga ko'tarib olish. Jonsirak odamlar bor, oshiqcha, ortiqcha. Oshiqcha jonsirak. Bu mas'uliyatni his qilish deb qo'yingda buni. Javobgarlikni his qiladi, mas'uliyatni his qiladi, albatta bu maqtovli sifat. Ammo mana shu jonsiraklik ham oshiqcha bo'lib ketadigan bo'lsa, bu ham insonni halokatga olib boradi. O'zi har qanaqa yaxshi narsa chegarasidan, haddidan oshib ketsa, yomon narsaga aylanib ketishi mumkin. Man zada ala haddihi inqalaba ala ziddihi. Qaysi narsa chegarasidan, haddidan o'tib ketsa, ziddiga aylanadi. Masalan, o'sha beparvo bu narsalarga deyapmiz, bu ham me'yorida bo'lish kerak. Hamma yo'qqa beparvo bo'lmaydi. Ko'choq yaxshi narsa. Lekin ko'payib ketsa, davleniyam tushib ketadi, uxlaydigan bo'lib qolasan. Og'zingdan suv oqadigan bo'lib qoladi. Demak, ko'choq ham me'yorida bo'lish kerak. Novvochoq yaxshi narsa. Lekin bu ham haddidan oshib ketadigan bo'lsa, burningdan qon oqadigan bo'lib qoladi. Demak, buni ham me'yori bo'lish kerak. Boyagi ancha-muncha ishga parvo qilmaslik, buni ham me'yori bo'lsin. Ancha-muncha narsaga jonsiraklik qilib turishlik, buni ham me'yori bo'lsin. Xullas, hamma narsa nimasida bo'lish kerak ekan? Me'yorda bo'lish kerak ekan. Ishxonada
sen bir brigadirsan, ishni nazorat qilib turishing kerak. Men qaramasam kim qaraydi? Men nazorat qilib turmasam anaqa bo'lmaydi, men qaramasam bunday bo'lmaydi. Xullas bo'yniga olgan. Va'da berdi, vaqtiga boraman dedi. Kechasi bilan uxlolmaydi. Ertaman 6 ga yetib boraman dedi. Jon seraligi shu darajadaki uxlolmaydi. 5 marta uyg'onadi kechasi bilan. Bormi? Bor. Bo'ldi, 5 kunda bitkizib beraman mashinangizni deydi usta. Harakatni qilyapti, sababni qilyapti, lekin shu darajada jon seraligi svet o'chib qolmasmikin, og'rib qolmasmikinman, boshqa ishim chiqib qolmasmikin? Bu haddidan oshib ketish deydilar, birodarlar. Sen qo'lingdan kelgan ishni sababini qil, natijani Allohga topshir, tavakkul qil. Shuning uchun ba'zi ishlar seni toqatingdan tashqaridami? Jon seraligi ishdir. Ota-onalar farzandlarini kelajagini g'amini qiladi-da, oshiqcha jon seralik qilib, hamma narsasini muhayyo qilib beraman deb o'lib tolib yugurib yuradi. Yelkasiga dunyoni ko'tarib oladi. Nevaralarga ham bittadan uchastka qilishni g'amida bo'lib qoladi. Mana shu oshiqcha endi. Ha, ota o'zidan keyin farzandlarini birovning qo'liga qarab qoladigan qoldirgandan ko'ra, qonni qursog'ini to'q qilib qoldirgani yaxshi. Lekin nevarasini g'amini qilishlik darajasida emasda, birodarlar. Chunki birodar, siz bolangizni kelajagini qilib bera olmaysiz. Rizqini qilib bera olmaysiz. Osoyishta hayotini qilib bera olmaysiz. Bu uni taqdiridagi rizqi. Siz qilib bergan narsa bir kunda yo'q bo'lib ketishi mumkin. Buni o'rniga siz o'sha bolangizni ta'lim tarbiyasi bilan shug'ullaning, shunga jiddiy jahd qiling. Odobini bering. Allohda taniting. Mana shu sizning ishingiz. Endi siz o'tib ketgandan keyin Alloh bilan bo'lgan muomalasiga, Allohga bo'lgan qulchiligiga yarasha kun ko'radi. Eslab qolinglar shu qoidani, akalar, ukalar. Otangiz boy. Garantiya yo'q, otangiz boyligi sizni qo'lingizda bo'lib, siz ham boy bo'lishingizga. Siz Alloh bilan bo'layotgan muomalangiz, Allohga bo'layotgan taqvoingiz, qulchiligingizga yarasha kun ko'rasiz. Otangiz kambag'al. Bu variantni ham ko'raylik. U otangiz kambag'alligida u. Endi sizning hayotingiz yana boyaga aytganimizdek Alloh bilan bo'ladigan muomalangizga qarab bo'ladi. Otangiz necha yil bosib qo'yganligi bilan emas. Chunki otangiz rizqida u. Sizning rizqingizda bormi yo'qmi Xudo biladi uni. Shuning uchun birodar, bola chaqam, nevaram deb yer kurrasini yelkangizga ortib olmang. Yana ahli ilmlarni oling. Domlalarni oling. Shunaqa bir jon serakki, jon seraligidan yoshlar yo'ldan adashib ketyapti. Aldanib qolyapti, tarbiyasi buzilyapti. Ota-onasiga tikka gapirib, ota-onasiga oq bo'lib qolganligini bilmayapti. Kattalarga nisbatan behurmat, ulamolarga nisbatan bepisat bo'lib qolganda bir bezillab, shunaqa bir jon seralik qiladiki, oshiqcha jon seraligidan infarkt bo'lib qolishga keladi. Insult bo'lib qolishga keladi. Shunaqa birodarimizga nasihatimiz, birodar, sen qo'lingdan kelganicha harakat qilding. Aytding, tushuntirding, o'rgatding, dalilni keltirding, misolni keltirding, hayotdagi bo'layotgan ishlarni ko'rsatib qo'yding. Shundan keyin ham aynib ketdimi? Tamom. Demak, uni taqdiri shu ekan, siqilma. Aytding, deding, yillar davomida o'qitding, o'rgatding, baribir aynadimi? Demak, aynish kerak ekan. Xazon sipohiga ey, bog'ibon emas moni. Nima degani bu? Xazon sipohiga ey, bog'ibon emas moni. Bog'ibon qayerga bog' qilishlikni tanlaydi. Yerni tanlash uning ixtiyorida. Qaysi daraxtlarni ko'chirishlik uning ixtiyorida. Orasini qancha ekadi, qachon suv qo'yadi, qaysi shoxini qoldirib, qaysinisini putaydi. Uni ishi shu. Bog'ni o'stirdi. Katta bog'ga aylandi, meva berishni boshladi. Endi kuz keldi. Xazon sipohi, ya'ni kuzni qo'shini keldi. Kuz kelganda daraxtning barglari nima bo'ladi? Sarg'ayadi. Kuzda shamol esganda barglar nima bo'ladi? To'kiladi. Shuning uchun aytayapti bu yerda. Xazon sipohi kelganida, ey bog'bon, emas moni, hech narsa qila olmaydi. Kuz keldi, barg sarg'ayadi, hech narsa qila olmaydi. Shabadasi keladi, bargni to'kadi, bog'bon hech narsa qila olmaydi. Shuning uchun domlalar shogirdlariga xuddi shu boqqa muomala qilgandek ko'chirib, suv quyib, parvarish qilib, tarbiyalab, mevaga kirgizib turgan paytda mana shunday bir musibatlar, mana shunday bir fitnalarni kuzi kelganda barglari sarg'ayib to'kilib ketar ekan. Endi bu domla nima qilish kerak ekan?
Demak, shuna bo'lish kerak ekan deydi-da, keyingi daraxt bilan ishlab ketaverar ekan. Shuning uchun shunday bo'ldimi? Demak, shunaqa bo'lish kerak ekan. O'sha odamning taqdiri shunaqa ekan, ishingni davom ettiraver, yer kurrasini yelkangga ko'tarib olma. Bu ish seni qo'lingdan kelmaydi. Chunki Alloh taolo Muhammad alayhisalomga aytayapti. Astagfirullah. "Va ma aktharun nasi walau harasta bimu'minin." Ey Muhammad alayhisalom, siz har qancha haris bo'lmang, har qancha xohlamang, odamlarning ko'plari mo'min bo'lmaydi. Agar faqatgina da'vatchini da'vatiga bog'liq bo'lganida bir odamning iymonga kelishi, Muhammad alayhisalom atrofidagilar hammasi iymonli bo'lish kerak edi. Abu Talib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning amakisi, Rasulullohni 8 yoshidan qaramog'iga olgan. Payg'ambar bo'lgandan keyin himoyasiga olgan. Shu kishi Rasulullohning da'vati natijasida ham kalima keltira olmadi-yu. Demak, bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amakisi iymonsiz holda ketganligini ko'rib, qattiq qayg'uga tushganida Alloh taolo nima dedi? Innaka la tahdi man ahbabta walakinnalloha yahdi man yasha. Ey Muhammad alayhisalom, siz o'zingiz xohlagan bandalarni, yaxshi ko'rgan bandalarni hidoyatga boshlay olmaysiz. Alloh hidoyat qiladi. Sen birodar hammani tuzatib yuborishga mas'ul emassan. Sen imkoning doirasidagi kuching yetadigan ishga javobgarsan, o'zingga rahim qil. Chunki Abu Talib Rasulullohning da'vatini eshitib ham iymonga kela olmadi. Hidoyatni Alloh beradi, agar banda talab qilsa. Yer kurrasini yelkangga ko'tarib olma banda. Ro'paringda turgan ishlar ikki xil bo'ladi. Sen ta'sir o'tkaza oladigan ishlar, sen ta'sir o'tkaza olmaydigan ishlar. Sen ta'sir o'tkazadigan ishlarga qo'lingdan kelgan sababni qil, natijasini Allohga topshir. Endi sen ta'sir o'tkaza olmaydigan ishlarda Allohga havola qilib qo'y. Saodatning 25-sababi yer kurrasini ustingga ko'tarib olma. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum.